Bismillahirrahmanirrahim. Usul i'tiqod ahli sunna val jamoa kitobidan shafoat mavzusi davom etadi. 2052 hadis. Isnod bilan Yazid al-Faqir ibn Suhayb aytadi. Kuntu inda Jabir ibn Abdullah. Men Jabir ibn Abdullah huzurida edim. U kishi xavorijlar va bu ummat va ular qilayotgan amallarini gapirib qoldilar. Ya'ni odamlar xavorijlar ummatga qilayotgan ishlarini gapirib qolishdi, Jobirni oldida. Shu ishlari uchun ularni kofir deymizmi, amallari sabab deyishdi, ya'ni xavorijlarni. Xavorijlar kofir deymizmi? Shunda Jobir aytdiki, "Radallina Jabir zalik." Jobir bu gapni rad qildi, ya'ni xavorijlarni kofir deyishlikdi. Fa ja'ala yaqra'u ayatan awwaluha kufrun va akhiruha kufrun ila qawlihi bal alladhina kafaru yukazzibun وقوله بربهم يعدلون فقال هكذا أمر قومكم قلنا لا ما نعرفهم بشيء من ذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث qisqasi Jobir inkor qildi ya'ni xavorijlarni kofir deyishlikdi bir oyatni o'qidi avvali kufr oxiri kufr bo'lgan oyatni ya'ni kofirlar haqida kelgan oyatni o'qidi mana oyatlar balilladina kafaru yukazzibun oyatlari kofir bo'lganlar ular takzib qiladi Ya'ni xavorijlar takzib qilgan yo'q-ku demoqchi bo'lyapti-da hozir. Ya'ni yolg'onga chiqaradi kofirlar. Va yana mana bu oyatni o'qidi. Birobbihim ya'dilun degan oyat. Ular Robbisiga kimnidir teng qiladi kofirlar. Xavorijlar teng qilgan yo'q-ku kimnidir Allohga dedi. Shu sizlarning qavmlaringni ishi, ya'ni o'sha xavorijlarning ishi ham shunaqami dedi. Biz aytdikki, yo'q dedik. Biz bunaqa narsalar bilan bilmaymiz xavorijlarni, ya'ni unaqa qilganini bilmaymiz biror narsani yolg'onga chiqarganini. Shunda Jobir aytdi Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlar ummatimdan bir guruh odamlar gunohlari bilan azoblanadi. Ular Alloh xohlagancha jahannamda qolib ketadi. So'ngra shirk ahli ularni ayblab yuradi. Ya'ni haligi hozir masalan xavorijlar bilan aytaylik mushriklar jahannamda. Shunda mushriklar xavorijlarni ayblaydi. Ha, qayerda qoldi sizlar bizga muxolif bo'lib yurganliklaring? Ya'ni o'zlaringcha musulmonmiz biz deb turib bizni o'ldirib yuradinglar, hali masalan, xavorijlar ham kofirlarni o'ldiradi. Sizlar jahannamingizlar deydi kofirlarga qarab. Endi kofirlar shunda jahannamda turib xavorijlarni ustidan kuladi, ayblaydi. Qayda qoldi bizni jahannam deb yurganlaring? O'zingizlar o'tiribsiz-ku bizni oldimizda deydi. Ayna ma kuntum tukhalifuna fi min tasdiqikum va imanikum lima yuridullohu an yara ahla shirki min al-hasrati fala yabqa ahadun muwahhidun illa akhrajahulloh qayerda qoldi bizga muxolif bo'lib yurganlaring tasdiqlaring iymonlaring deydi ana shunda Alloh istaydiki shirk ahliga hasratni ko'rsatishni istaydi ya'ni ularni alamini keltirishni istaydi Alloh taolo mushriklarni shunda biror muvahhidni qoldirmasdan albatta hammasini o'sha jahannamdan chiqarib oladi o'sha xavorijga ham kerak bo'lsa shu oyat ana shu hadis ostiga kirib ketadi u ham chunki ular ham ayblanadida bo'lmasa mushuklar ularni ham ayblaydida sizlar bizni ham shunaqa o'ldirib yurardinglar kofirsizlar deb o'zlaringga ham yotibsizlar jahannamda deb oxiri azoblanib xavorijim kelib bo'lsa chiqarib yuboriladi yani. Shuning uchun ham bugungi kunda haligi odam bir fatvoni orqasidan yugurgilab ketavermasdan u o'sha fatvo berayotgan odamni bir ta'sirlanganidan berayotganini ham inobatga olib qo'yish kerak masalan xavorijni kofir deyishdan qo'rqmay qo'ygan odamlar hozirgi kunda jahannamni iti deyishdan boshqadan lekin bir haqiqiy bir tog'utni shunga o'xshagan bir qabrga sig'inayotgan mushrikni kofir desangiz u ko'tarolmaydi siz bilan urushadi talashadi uni tarafini oladi nimaga desa ana shuni sababi unga yo o'sha siyosiy bosim bor shu uchun u shunaqa fatvoni beryapti xavorij jahannamni iti jahannamiy degan fatvoni beryapti dindan ham chiqarib yuboryapti xavorijni yoki hissiy bosim bor tashqaridagilarda siyosiy bosim bor tashqaridagi mana mullalar deysizmi boshqalar deysizmi shu xavorij eng dunyodagi eng yomon odam nazarda quburiga unaqa demaydi unga siyosiy bosim o'shanaqa fatvo berishga majbur qiladi ichkaridagi odamga bo'lsa mujohidman degan odamga boshqaga jahannam iti qayda topsang o'ldir qirib yubor deb haligi o'ligini ham maydalab shunaqa narsa qilayotganligi hissiy bosim unga ta'sir qiladi ya'ni u urushgan o'ldirgan uni qarindoshini o'ldirgan akasini o'ldirgan ukasini o'ldirgan shu ta'sirida endi ko'tarolmaydi shuning uchun
agar siz tarafini olsangiz havorijsiz, sizni ham unga hukmga qo'shib yuboradi. Chunki o'sha hissi uni ko'tara olmaydi. Ha, o'ldirsa mana sahobalarni ham o'ldirdi-ku havorijlar. Ali roziyallohu anhu safidagilarga urush qildi. Muomir roziyallohu anhu safidagilarga urush qildi havorijlar. O'shalarni mana Ali roziyallohu anhu kofir demadi-ku. Qochganni ortidan quvmadi. G'animat qilmadi uni molini. Ayol bo'lsa qasin yoki xavorijni xotinsan deb ayblamadi. Hammasini oddiy musulmon muomalasini qildi ya'ni. Bu o'sha adolatidan. Bugungi kunda endi mana buni o'sha hissiyot bilan hukm qo'yishlikdan shu narsada kelib chiqyapti. Hozir yaqro hadihi al-ayata kim mana bu oyatni o'qidilar. Rubama yawaddul ladina kafaru law kanu muslimin. Hali kofir bo'lgan kishilar qaniydi shu bir musulmon bo'lganda deb orzu qilib qolar. Hijr surasi mana 2-chi oyati. Ya'ni hali jahannamda bir kun o'sha kofir bo'lganlar orzu qilib qoladiki qaniydi shu kerak bo'lsa shu haligi murji bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Qaniydi kerak bo'lsa shu xavorij bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Chunki chiqib ketyapti hammasi bir kun. Ya'ni kofir darajasiga bormagan bo'lsa. Hammasi bir kun chiqib ketyapti. Shunda kofirlar orzu qilib qoladi. Law kanu muslimin. Qaniydiki shu oddiy bo'lsa ham shu musulmon degan nom bo'lsa ham o'sha osiga kirib qolgan bo'lganda deydi. Shu uchun ham haligi Rasululloh Abu Tolibga ham shuni aytganlarda, hech bo'lmasam shu la ilaha illalloh deganlar. Alloh taolo hujjat tarajaman. Ya'ni bir kunmas bir kun shu olib chiqib ketiladi jahannamdan. Hech bo'lmasam bir la ilaha illalloh deganlar. Ana shu o'sha yuqorida jahannamdan hamma chiqib ketganda kofirlar ana shu orzu qilib qoladi. Xo'p, keyingisi 2053 hadis. Tolq ibn Habib aytadi. Kuntu ashaddan nasi takziban bi shafa'ati. Men o'sha shafa'atni yolg'onga chiqaradigan eng shiddatli odam edim. Ya'ni hali xavorijlar fikriga muvofiq bo'lib shafa'ati yo'q deb yurardim deb. Jabir ibn Abdullohga urib qoldim. U kishiga o'qib berdim qodir bo'lgan oyatlarimni. Ya'ni jahannamda abadiy qolish haqidagi oyatlar bor-ku. Ushlarni o'qib berdim deyapti. Shunga menga aytdi Jabir, "Ey Tolq" dedi. Ataroka aqro li kitobillah va a'lam bi sunnati nabiyhi minni. Sen o'zingni Allohning kitobini, Rasulining sunnatini bilishda, Allohning kitobini o'qish, Rasulining sunnatini bilishda mendan yaxshi deb bilasanmi o'zingni deyapti. Jabir ya'ni hali yuqoridagi Tolq aytayapti. Shunda Tolq aytdiki, "Yo'q, unday deb bilmayman, yani siz yaxshiroq bilasiz" deyapti. Shunda aytdiki, "Fa innal ladhi qara'ta humul mushrikun." Sen o'qigan hali jahannamda abadiy qoladi degan oyatlar u mushriklarga deyapti. Lekin ma'ular musulmonlar ya'ni gunoh qilgan ular azoblanadi, so'ngra jahannamdan chiqadi dedi. Va quli bilan quloqiga ishora qilib aytdiki, "Kar bo'lsin ana shu ikkita quloq agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan bo'lmasam. Va nahnu naqra'u alladhi taqra'u." Sen o'qiyotgan narsalarni biz ham o'qib yurardik. Ya'ni shu yuqoridagi oyatlar kofirga kelgan, musulmonlar esa bir kun chiqadi jahannamdan degan oyat hadislar eshitmagan bo'lsam kar bo'ladi. Keyingi hadis 2054-chisi Avam ibn Havshab Yazid al-Faqir aytadi. Men Jabirga aytdim, "Ya ashabi Muhammad, sizlar da'vo qilyapsizlar, sahobalarga aytayapman. Sizlar da'vo qilyapsizlar bir qavmlar jahannamdan chiqadi deb. Alloh azza jalla aytayaptiki, jahannamdan chiqamiz deyishsa chiqish olmaydi degan-ku" deyapti. "Sizlar umumni xoslab olyapsizlar" deydi. Jabirga aytayapti ya'ni. Qola shuni Jabir aytdi, "Sen avvalroq o'qish oyatni" dedi. Avvalroqda kofirlar haqida gapirgan turibdi-ku degan. Fa idha hiya fil kuffar. Qarasa kofirlar haqida kelyapti. Ha, demak siyoq albatta navbatga olinadi. Shuning uchun ham hali haqiqatdan ham yahudga yoki nasroniyga kelgan oyatni musulmonga tushirish joizmi desa, aytdi-ku. Bunda ikki tomonga qarab ketadi ikki toifa odam. Bir toifa odam mutlaq tushirish joiz deydi. Bu joiz emas, mana xavorijlarning fe'li bo'lib qoladi. Bir tomon mutlaq tushirish joiz emas deydi. Bu murjiylarning fe'li bo'lib qoladi. Nima deylar? Musulmonlikni iddao qilgan odam agar haqiqatda o'sha mushrik darajasiga borsa, tushiriladi. Kofir darajasiga borsa ya'ni. Buni o'sha sahobalarning fe'llarida o'tdi-ku misollar. Keyingi isnod 2055 hadis Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishkarilarni aytadilar, "Shafa'ati yawmal qiyamati li ahli al-kaba'ir min ummati." Qiyomat kunidagi shafa'atim ummatimdan kaboir egalariga deganlar. Qultu ma hadha ya Jabir? Inkor qilib aytishyapti, "Bu qanaqa hadis bo'ldi endi Jabir?" desa qolatdi, "Na'am ya Muhammad, innahu
من زادت حسناته على سيئاته يوم القيامة فذلك الذي يدخل الجنة بغير حساب. كم نقيامته حسناته يوم القيامة زيادة بسا وادم خصابس جنة كرادة. يعني جهنم كرمسته جنة كرادة حسناته زيادة بسا. وكم نحسناته وسيئاته تين بقسا. أنا بادم ينجل جنة خصاب لنا هذا سميرة جنة كرادة. يعني تين بقسا يام. وطبعا جنة خصاب لنا جنة كرب كتادة. ورسول صلى الله عليه وسلم شفاعته إسا لمن أوبق نفسه نفسنا حراك قيان وشأوزنا أرقاسن بيركتكال لرغة يعني يولن يوبكال لرغة يعني حسناتدن يامالليك زيادة بوبكتكال لرغة وشلرده رسول صلى الله عليه وسلم شفاعت قلدلر يعني جهنم دوام چقدلر دي. كينجس نطلع أبو سعيد الخضريدن 2056-58 حديثلر همسي أبو سعيد الخدري دان اتدلر قال رسول صلى الله عليه وسلم تخرج دبارة من النار حتى كانوا فحما. دبارة ديانا بر باق أدملر يعني بر توب أدملر جهنمنا چخب يلادي كومرغا يلام كتكن بلاد ولارده جهنتكي ساچين لر ديلاد بس سوهم في الجنة وولارده سولاردن قيو لر ديلاد شنده أولار أسب شخشاد كما ينبت الحبة في حمل السيل خدتكي سيلنين يقاسي دا يعني دار يانو بويدا يعني don o'sib chiqqandek ana gidar jannat daryolaridan o'sib chiqishadi. Shunda qavmdan bir odam aytdiki, "Kannama kunta min ahli al-badiyati ya Rasululloh, siz xuddi sahroda yashagandeksiz ya Rasululloh" dedi. Ya'ni haligi tashbih qilyaptilar Rasululloh, xuddiki mana sel kelgandan keyin, seldan keyin donlar o'sib chiqadi-yu loylardan. Endi uni o'sha haligi sel kelgan vodiylarda yashab yurgan odamlar biladi-da. Shu uchun haligi arobiy yoki shu odam rasululloh sollallohu alayhi vasallamga siz ham xuddiki shu dashtda yashagandek, shu ko'rgandek tashbih qildingiz demoqchi ya'ni jannatda haligilarni o'sib chiqishligini shunga o'xshatganliklar uchun. Keyingi isnod Sulaymon ut-Taymiydan keladi. U kishi aytadilar: "Innal linnari ahlan la yamutuna fiha va la yahyaun." Jahannamni ahli bor. Ya'ni o'zini odami bor. Ular unda o'lmaydi ham, unda yashamaydi ham. Ya'ni yashab yashamaydi, o'lib o'lmaydi. Mushriklarda haqiqiy. Ammo bir odamlar, Alloh ularga rahmatni istagan odamlar bo'lsa, jahannam ularga yetadi. Va ularga keyin shafoatchilar kiradi. Va fatahmilu shafi'u lishufa'i minhum ad-dubara. Shafaat qiluvchi odam ulardan shafaat qilinganlarga bir to'plarini, ya'ni bir to'dasining guruhlarini olib chiqib ketadi. فيبصهم الله على نهر في الجنة الله ولاد الجنة بر دريوغي سوچادي ular shunda xuddiki don senni yoqasida o'sib chiqqandek o'sib chiqishadi. Rasul sollallohu alayhi vasallam aytlarki, ko'rmaganmisizlar ala tarovna ila shajara, ko'rganmisizlar daraxti deganda donlar o'sib chiqadi-ku, takunu hadro takunu hamro, qizil sariq yashil qizil bo'lib ya'ni o'sib chiqadi deganlar. Jannatda ham aligilar o'sib chiqadi shunaqa xuddiki donga o'xshab o'sib chiqadi deganlar. Shunda aytdi ba'zi odamlar, ya Rasululloh, xuddiki bodiyada yashagandek sahroda deyishdi yani. Hozada Amr ibn Rufa'a an Abi Nadrata fi hadisi, so'ngra ular jannatga kiradi. Jannatni yoqasidagi daryolarda oldi o'sib chiqib, jannatga kirishadi-da, jannatda turishadi o'sha yerda. Ularni jahannamiylar deb nomlanadi. Jannatga kirdi, lekin jahannamiylar deb nomlanadi. Ya'ni bir muddat shunaqa yurishadi. So'ngra ular Rahmonga talab qo'yishadi. Ya'ni bizni yuragimizni siqishyapti bu nom bilan deyishadi-da. Ma'lumki endi jannat siqilish diyori emas. La xofun alayhim va lahum yahzanun degan Alloh taol. Xof ham yo'q, mahzunlik ham yo'q. Ular hozir jahannamiylar deb o'rgandan siqilib qoladi. Shuning uchun Alloh taologa nido qilishadi. Shunda mana bu ismni ulardan ketkizib qo'yadi. Ular jannat ahliga qo'shib yuboriladi. Ya'ni bir xil jannatidek bo'lib ketadi. Albatta darajati unga teng bo'lmaydi, lekin nima bo'lganda ham nomi haligi jahannamiy degan nomdan qutulishadi ya'ni. Abu Sa'iddan keladi, ayni Nabiy sollallohu alayhi vasallam qol: "Idza khalasal mu'minuna minan nari hubisu bi qantaratin bainal jannati wan nar, hatta idza suqu wa hudibu umira bihim ila al jannati fa walladhi nafsi Muhammadin bi yadihi la ahaduhum bi manzilihi fil jannati adallu minhu fid dunya." Agar mu'minlar jannat jahannamdan xalos bo'lsa, ular jannat bilan jahannam o'rtasidagi bir ko'prikda ularni hibs qilinadi. Ya'ni haligi jahannamdan chiqqandan keyin ham
bir yana ko'prik bor jannat bilan do'zax o'rtasida, o'sha yerda ularni habs qilinadi, ular birov birovdan o'chini oladi. Masalan, dunyoda birov birovga mu'minlar zulm qilyapti, kechirmasdan hammasi qiyomatda olaman deb o'lib ketyapti. Qiziqda odam o'sha mana shu iymoni zaifligidan kelib chiqadi qiyomatda olaman deyish, ya'ni chunki qiyomatda olmayman desa Alloh qo'yib qo'yadimi? Ya'ni shu gapni aytmasa nima bo'ladi? Alloh olib bermaydimi ya'ni haqqini? Va o'shani endi bo'yniga qo'yib qo'yish shartmi dunyoda? Alloh taolo oyatda aytib qo'yibdiki, nadzo mavazinal qist fala tuzlamu nafsun shay'a. Adolat tarozilarini qo'yamiz, biror nafsga biror narsa zulm qilinmaydi. Va intakum mithqala habbatin min khardalin atayna biha. Agar xardal doni urug'ichalik narsa bo'lsa ham olib kelamiz deyapti. So'ramasangiz ham ya'ni xardal donichalik narsa bo'lsa ham olib kelamiz degan. Va kafa bina hasibin, o'zimiz kifoyamiz biz hisob kitob qilishga degan. Hech kim ya'ni uni Allohga xabar berishi shart emas. Qolib ketdi meniki mana deb bittada deb. Shu uchun yana odam agar qiyomatda o'sha yerda boshqalar ham uni ana shunaqa qilib olaman meni ham haqqim senda qolib ketgan deb yoqasidan olib jannatni eshigini tagida urib savalab tepkilab yotishini xohlamasa, mana shu dunyoda o'zi kechirib qo'yishni o'rganish kerak. Bo'lmasam o'sha yerda jannat eshigini oldi tepkilashib hamma birov bilan urushib kirgizilmaydi jannatga. Yo'q, qachon urasan birovingni, birovingni tepasan, shu yerda haqqingni olasan, keyin kirasan deyiladi. Qachonki ular tozalangach, poklangach, keyin ular jannatga kirishga buyuriladi. Shunda Rasululloh sallam aytadilarki, nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki deyaptilar, ularning biri jannatdagi manzilatini dunyodagidan da yaxshi topib boruvchiroq bo'ladi. Ya'ni dunyoda uyingizni qanday topib borasiz, o'shandan yaxshi jannatga haligi manzilingizni topib kirib ketasiz. Ya'ni bu fitratan o'zingizga belgilangan joyda shunday topib jannatga kirib yetib boradi odam, ya'ni uyiga borgandek. Akhrajahu Muslim. Imom Muslimda kelgan rivoyat. Rivoyatu Anas ibn Malik, 2015 hadis. Anas ibn Malikdan keladi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yahruju qawmun minan nar ba'dama tusibuhum fiha fayadkhuluna al-jannata fayusammihim ahlul janna al-jahannamiyyin." Bu ham yuqoridagi hadis. Bir qavm jahannamdan chiqib jannatga kiradi, jannat jannatiylar ularni jahannamiylar deb nomlaydi dedilar. Ya'ni ma'lum muddat bu ham. Alloh alam qancha vaqt endi. Xo'p, keyingi hadis mashhur shafoat hadisi 2062 hadis Anas radhiyallohu anhu'dan. Mu'minlar qiyomatda jamlanadilar. Shunda ularga ilhom beriladi, ya'ni shafoatni bir talab qilish, kimdandir ilhomi beriladi. Ular aytishadiki, Robbimizga bir shafoatchi talab qilsak, bizni mana bu makondan xalos qilsa, xolis qilsa, qutqarsa. Shunda odam oldiga borishadi. Siz odamlarning otasisiz, Alloh sizni qo'li bilan yaratgan, sizga maloikalarni sajda qildirgan, sizga barcha narsaning ismini ta'lim bergan Robbingizga biz uchun shafoatchi bo'ling, bizni mana bu mavqifdan xalos qilsin deydi. Shunda odam aytsam aytadilar: "Lastu hunakum, men bu ishlaringga emasman" deydilar. Va o'zini xatosini eslaydi, o'zi qilgan xatosini. Ya'ni mevani yegan. Lekin Nuhga boringlar deydi. Fayaqul: "Lastu hunakum", Nuh ham shunday deydi. "Men ham bu ishlaringga emasman. Shafoatga men ham loyiq emasman" deydi. U kishi ham xatosini eslaydi, o'zi qilgan xatosini. Ya'ni aytilganki, ali qavmini duoibat qilib o'rgan. Lekin Ibrohim Xalilga boringlar deydi. Xalil Rahmonga. Ibrohim alayhissalom oldiga kelishadi. Fayaqul, u kishi ham aytadi, "Men ham bu ishlaringga emasman." U kishi ham o'zining xatosini aytadi. Ya'ni hali 3 ta yolg'onini. Navruzga olib ketayotganda qavmi men kasalman deb qolganini, keyin butlarni sindirib kattasiga qo'yni tutqizib qo'yganligini, boltani, keyingisi haligi xotinini Misr podshohi ushlab olganda singlim deb olib chiqib ketganligini. Bularni hammasi aslida yolg'on emas qarasak, ya'ni aslida bularni hammasi shariat juda bergan o'rinlar, lekin endi o'shani ham qo'rqadi payg'ambarlar. "Sizlar Musoga boringlar" deydi. "Bu bandani Alloh tanlagan, Alloh unga Tavrat bergan, Alloh bilan gaplashgan" deydi. Musa alayhissalomga borishadi. Musa alayhissalom ham, "Men ham bu ishlaringga emasman" deydi. Ikkisi ham o'zining xatosini zikr qiladi. Ya'ni haligi odam bir mushlab urib qo'ygan Misrda, o'ldirib qo'yganini. U ham aslida xato bilan bo'lgan.
İsa Abdullah va rasullikka boringlar deydi. Allohning bandasi rasul Isoga kalimasi ruhi u, o'shanga boringlar. Isoga keladi odamlar, u kishi ham aytadi, men ham bu ishlaringga emasman deydi. Lekin u kishi bironta xatosini aytmaydi lekin. Muhammad alayhisalomga boringlar deydi. U banda Alloh u kishini o'tgan va kelasi gunohlarini mag'firat qilib qo'ygan deydi. Qala fayatuni. Menga keladi dedilar. Men Robbimga boraman. Ochiq dalil bu Alloh taoloning makoni borligiga. Ash'ariylik, Maturidiylik e'tiqodi bo'yicha Alloh la makon bo'lsa qayerga boradi hozir? Arsh o'rnatilgan bo'ladi u yerda. Bu dalilki qandaydir haqiqatda Alloh oldiga boriladigan zot. Makonga nisbat beriladi unga ya'ni. Robbimga izn so'rayman. Menga izn beriladi Alloh taologa. Robbimni ko'rsam sajdaga yiqilaman. Bu ham ochiq dalil. Alloh menda bir ko'riladigan joyda bir zot bo'ladi. Meni tashlab qo'yadi xohlaganicha. Ya'ni borgandan haligi birdan tilagini bajo qilib yubormaydi. Lekin darsda aytdik-ku, hattoki Rasulullohga sollallohu alayhi vasallam bitilgan bo'lsa ham shafoat shu ham lekin ancha ter to'kish evaziga keladi mana. O'zi bitilgan. Lekin ancha ter to'kish evaziga keladi o'sha ham. فَيَدَعُونِ اللَّهُ مَا شَاءً يَدَعَنِي Xohlagancha tashlab qo'yadi. Duo qilib, sajda qilib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iltijo qilib yotadilar. So'ngra aytiladi, boshingizni ko'taring deydilar. Irfa rostak Muhammad. Va qul yusma, ayting eshitilasiz. So'rang berilasiz, shafoat qiling, shafoat chiqinasiz. Deyiladi, men Robbimda shunday bir hamdlar bilan hamd aytaman, menga o'rgatadi. So'ngra shafoat qilaman. Menga bir belgilab bergan darajani degan. Ularni jannatga kirgizaman deganlar. Hop, hozir bu hammasi aralashib ketdi. Ya'ni aslida odamlar nima uchun jo'natishgandi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mavqifdan xalos qilish uchun hisob kitobdi. Demak, u ham bo'ladi, mavqifdan xalos qilishamda, ya'ni so'ngra keyingisi ham bo'ladi. Jannatga kirgizish. Ya'ni va jahannamdan chiqarish ham. So'ngra yana qaytaman deyaptilar. Robbimni ko'rsam yana sajdaga yiqilaman, yana meni tashlab qo'yadi xohlaganicha. So'ngra aytiladi, boshingizni ko'taring, gapiring, eshitilasiz, so'rang, berilasiz, shafoat qiling, shafoat chiqinasiz. Robbimga shunday hamdlar aytaman, Alloh o'zi menga o'rgatadi. So'ngra shafoat qilaman, menga bir darajani belgilab beradi, ularni jannatga kirgizaman. Ana hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham Allohni belgilab berganlarini jannatga kirgizyaptilar. Meni shafoat qilasan deb haligi ba'zilar birovlarga taklif berib yotadi-yu. Bu narsa aslida odamning xususiyati emas. Wala yashfa'una illa liman irtado degan. Alloh rozi bo'lgan kishigagina shafoat qilinadi. So'ngra yana qaytib boraman, Robbimni ko'rsam yana sajdaga yiqilaman, yana xohlagancha meni qo'yib qo'yadi. So'ngra aytiladi, boshingizni ko'taring, ayting, eshitilasiz, so'rang, berilasiz, shafoat qiling, shafoatingiz inobatga olinadi. Robbimni maqtayman, maqtovlar bilan menga bir ta'lim beradi. So'ngra yana menga bir belgilab bergan miqdorini shafoat qilaman. Ularni jannatga kirgizaman deyaptilar. So'ngra yana qaytaman. Robbimni ko'rsam sajdaga yiqilaman. Yana xohlagancha qo'yib qo'yadi. So'ngra yana o'sha gaplar. Irfa Muhammad va sallallohu alayhi va qul yusma va shafa'tu shafa fa ahmadu robbi bi tahmidin yu'allimani thumma ashfa'u fa yahud li haddan fa udkhiluhumul jannata thumma arji' fa aqul. So'ngra yana qaytib aytamanki, ey Robbim, ma baqiya fin-nari illa man habasahu al-Qur'an. Jahannamda Qur'on habs qilganlar qoldi xolos deyman. Ya'ni abadiylik vojib bo'lganlar qoldi xolos. Agar haqiqiy kofirlar qoldi xolos endi. Hammasi chiqdi. Mana shu darajaga borguncha demak shafoat qilaveradilar. Uni asnosida qolganlari azoblantiraveradi. Masalan, birinchi haligi bular Alloh o'zi belgilab beryapti dedi-yu. Amaliga qarab bo'ladi. Amali gunohi kamrog'i birinchi bo'lib Alloh belgilab beradi, chiqib ketadi. Keyin gunoh ko'proq azoblanib turadi ungacha. Keyin yana boradilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana yig'lab duo qilib so'raydilar. Ungacha qolganlar azoblanib turadi. Nima kerak azoblanmasa tozalanish kerak. U jannatga o'sha tozalanib kirishlik kerak. Keyingisi 2063-chi hadis Anas radhiyallohu anhu dan keladi. U ham shu bu hadisda aslida yaxruju minan nar man qala la ilaha illalloh. La ilaha illalloh degan odamlar oxir oqibat jahannamdan chiqib ketadi dedilar. So'ngra qalbida bir donchalik yaxshiligi bor odamlar chiqib ketadi. Bug'doy donchalik. So'ngra la ilaha illalloh deganlar chiqib ketadi, qalbida bir zarrachalik vaznga ega bo'lgan yaxshiligi borlar hammasi jahannamdan chiqib ketadi dedilar.
Keyingisi 2064 va 65-chi hadislar, 66-chi hadis ham shu shafaati li ahli kabair min ummati o'tdik. Keyingi hadis ham o'sha hadis ekan. Abdulloh Mas'uddan keladi keyingi bob. 2069-chi hadis Abdulloh Mas'uddan. Qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inni la'arifu akhira ahli an-nari khurujan minan nar. Men jahannamdan eng oxirgi chiqadigan kishini bilaman dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Demak mu'min bu. Eng oxirgi chiqadigan odam. Rajulun yakhruju minha zahfan. Sudralib chiqadi jahannamdan. Unga aytiladi, endi bor mana jannatga kir deyiladi. Borib haligi kiradi, qarasa hamma manzilini egallab bo'lgan. Ya'ni go'yoki haligi joy qolmagandek ko'rinadi, hamma joyini egallab bo'lgan. Fayuqalu la. Shunda haligi odamga aytiladi, sen avval yashagan zamoningni eslaysanmi, ya'ni dunyoni? Haligi odam, ha, eslayman deydi. Unga aytiladiki, tamanna, unda o'sha dunyodagi haligi ya'ni orzuingni qilgin deyiladi. Nimani eslasang o'sha dunyoyingda orzu qilgin. O'zi hali jannat to'lgandek ko'rinyapti bechoraning ko'ziga. Lekin orzu qiling. Nimani esa dunyoyingda eslagan bo'lsang orzu qiling. Hayvon odam orzusini qiladi. Xo'p, shunda unga aytiladiki, "Inna lakal ladhi tamannayta wa 'asharatu adhafi ad-dunya." Senga ana shu qilgan orzularing va dunyo dunyoni 10 barobar misli deyiladi. Orzusi yetganicha orzu qildi va yana shuni dunyoni 10 barobar misoli deyiladi. Qala fayaqul Haligi odam shunday aytadiki, "Atas xarubi va antal malik." Allohga aytadi. "Sen shunday malik zot meni ustimdan kulyapsanmi?" deydi. "Meni mazhara qilasanmi?" deydi. Ya'ni Alloh bilan gaplashyapti hozir bu odam. Alloh bunga shuncha narsani buyurib yuborganiga bu ishonmayapti ya'ni. Qanday qilib meni shuncha narsani berib yuboradi? Butun dunyo uni 10 barobar misoli istagim, tilagimni menga berib yuboradi deb haligi odam ishonmasdan mazhara qilyapsan deb o'yladi. Ya'ni aslida bu ya'ni Alloh taolo unga haqiqiy aytgan. Boshqa hadisda keldi-yu haligi batafsil aytilgan jahannamdan burib qo'y deydi, yig'lab, keyin boshqa so'ramayman deydi, jannatga yaqinlashtir, boshqa so'ramayman deydi. O'sha odamda bu ya'ni hammasi o'sha bitta qissa bu. Qola Abdul Mas'ud aytadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim, mana shunda kuldilar, hatto tishlari ko'rindi deyapdi. Ya'ni haligi odamni Alloh bilan bunaqangi munozarasini ko'ribdi, ya'ni muomalasini ko'rib. Eslab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kuldilar deyapdi. İmam Müslim'de ve Buhari'de kigen rivayet. Hop, Allah Azze ve Celle hem külade deyilgen de bunge karab. Şunda uzun Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu ayet külgeler aslında. Allah onu uşu gapige karab külade deyilgen. King Isnad ibn Mas'ud radiyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yekunu finnari qomun maşa Allah yekun. Bir müddet cehennemde adamlar yatadı. Suyunu Allah ulagi rahim kıladı. Ular da çıkaradı. Ular cennetini en sayoz joyida bo'ladi. O'sha daryoda yuvinishadi. Hayvon degan bir daryo, o'sha yerda yuvinishadi. Jannatiylar ularni jahannamiylar deb nomlaydi. Agar lekin o'shalar ham, ya'ni o'sha jahannamiylar ham birlari dunyoni mehmon qilsa, dunyoga taom, dunyoga ichimlik, dunyoga to'shak, dunyoga yopinchiq beradi debdilar. Ya'ni o'sha jahannamiylar deb nomlangan jannatiylar ham agar butun dunyoni mehmon qilishga to'g'ri kelsa, butun dunyoga yetadigan ovqati, ichimligi, to'shagi, yopinchig'i bo'ladi, ya'ni makoni bo'ladi. Qala Hammad va hisbuhu qol va zawadahum va zawduhum la yanqusu zalika mimma indahu shay'un. Va zawadahum degan, ya'ni butun dunyoga oziqa beradi, bu lekin undagi hech narsani kamaytirmaydi shunday degan. Shu darajada katta mulki bo'ladi, ya'ni. Hop, shuning uchun ham haligi Arduha samawati wal ard deganda kengligi osmonlar va yer kengligicha bo'lgan jannatga deb yani. Xo'p, ana bi zarrin ani nabiy sollallohu alayhi vasallam qol laqad alimtu akhiran nas khurujan minan nar va akhir ahli jannati dukhulan lil janna yamshu qadi hadis rajulun yu'ta fa tu'rad alayhi sayiatuhu va tukhba anhu kabairu. Bilaman deyaptilar, bir odam eng jahannamning oxirida chiqib jannatga eng oxirida kiradigan odam. Bir odamni olib kelinadi, unga yomonliklar ko'rsatilinadi. Kabiralar bo'lsa berkitib turiladi. Ya'ni hali kabiralar ko'rsatilmaydi. Kichkina gunohlari ko'rsatilishdan boshlaydi hali bunga. Aytiladiki, "Atazkuru yawma amilta kaza va kaza?" Ya'ni ta'g'irlari hali. "Falon kunda falon ish qilganlaringni eslaysanmi?" deydi. Haligi odam "Ha" deydi. U kaboyirlardan qo'rqib o'tiradi. Shu kaboyirlar ko'rsatilsa kerak deb qo'rqib o'tiriladi. Haligi yomonliklaridan ko'rsatilishdan forig' bo'lingandan keyin unga aytiladiki, endi haligi kaboyirlarim ko'rsatiladi o'tirgan paytida-da
bor ketaver deyiladi. Inna laka bi kulli sayyatin hasana. Senga har bir yomonliging evaziga bir yaxshilik deydi. Haligi odam bechora tamom bo'ldi, hozir yomonliklar boshidan endi o'tiribdi. Endi bor ketaver deydi. Shunchaki ketaveraman emas. Har bir yomonlik evaziga senga yaxshilik deydi mana. Fayaqul qad kanat li zunubun la araha. Haligi odam meni gunohlarim bor-ku, ko'rmayapman deb qoladi deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu hadisni zikr qilsalar kulardilar, hatto tishlari zohir bo'lardi deydi. Imom Muslimda kelgan rivoyat. Ya'ni Alloh taolo buni o'sha tavhidi sabab yomonliklarini yaxshilikka aylantirib yuborgan. Alloh taolo o'zi oyatda aytib qo'yibdi, buni ulayki yubadilulloh sayyatihim hasanat. Ularni Alloh taolo yomonliklarini hasanatga aylantirib beraman deb qo'ygan, ya'ni. Xo'p, mavzular hali davom etar ekan, shunda to'xtaymiz.